Maniki az bor-ku, Toshkentning ham bir chekkasiga maniki заказ oldim. Букет gul berib yuboribdi bir bachcha maniki. Bu plastmassamakan desam bor-ku, haqiqiy mandarin ekan bor-ku bu. Og'ang haqiqiy mandarin. Men bittasini jeb ko'rdim. Mana ko'ryapsizmi? Haqiqiy mandarin ekan bor-ku. Boya bachcha aka dedi, shuni olib borib bering dedi. Tilpanni указать qildingizmi deyman. Ha, tilpanni ko'rsatdim dedi. Boya qiz chiqadi dedi. Qizning o'ziga bering aka dedi. Ina pinasi tilpanni ko'tarsa dedi. Bermang maynima dedi. Men aytdim, siz ham tilpan qilib aytib qo'ying dedi. Men borgandan keyin u qizning o'zi chiqsin dedimda. Mayna dedi. Endi sevishganlar bir-biriga mandarin sovg'a qilayotir bor-ku. Men ikkitasini yedim. Endi hozir boya qizga aytib qo'yaman-da. Tilla qiz deyman, izr deyman. Yomon tamom tushdi, ikkita mandarin jeb qo'ydim deb aytaman. Endi sevishganlar unda mayda chuyda narsalarga nima qilmaydi-ku, e'tibor qilmaydi. Hammani ishiga omad.